Pulli xizmatimizni sizlarga bitta ilaga obunachilarni tanlab turib bepul qilib berganim yaxshimi yoki yana bitta tayyor loyihani hammanglarga xayrli qilib berganim yaxshimi? Oldingi bergan Ramazon oyiga bergan hadyamizdan ko'pchilik foydalandi va juda ham yaxshi tilakda kelyapti. Man juda ham xursandman ko'pchilik foydamiz tegandan. O'zi shu hayitliga nima berishni man o'ylayapman va storiesda va Telegramda obunachilardan so'radim. Ko'pchilik bir qavat va to'rt sotuvga joylashgan loyiha so'rayapti. Shunga sizlar ham fikringlarni qoldiringlar. Eng ko'p layk yig'gan va yoki eng ko'p so'ralgan proyektni yo beramiz yokida bitta insonga bepulga индивидуальный xizmatimizni, o'rtacha 1000 dollardan 2,5 minggacha bo'lgan xizmatimizni bepulga qilib beramiz. Izohda aktiv bo'linglar va iloji boricha o'zinglar fikringlarni qoldiringlar va iloji boricha sizlar ham hayitga, bu kunga, misol uchun, o'zinglarni xizmatinglarni yo o'zinglar mahsulotinglarni hayitli qilinglar. Hayit yaxshi kutib olinglar. Xudo xohlasa, hayit kuni nasib qilsa, hammanglarga o'sha so'ralgan narsani tayyorlab beraveraman.